Xo'p, девочки, endi sizlar bilan surib ko'ramiz. Boshidan aytaman, bular original emas. Lyuks прям birga biri. Effekti ham, ko'rinishi ham. Men originalni olganman. Originali 8 milliondan oshib turadi. Night cream deb yozilgan, lekin buni terini namlantirish, vitamin berish uchun zo'r. Buni ertalab makiyajdan oldin sursanglar ham bo'ladi. Kechqurun surib yotsanglar ham, ertalab turganinglarda yuzinglar прям anavi ishlar, nimadir anaqa отёк lar bo'lmaydi. Вот так yuzimizga yedirib olamiz. Hidi ham прям birga bir originali bilan. Вообще, lekin zo'r. Bu lifting krem yuzni, ya'ni o'sha ajin tushishini oldini oladi и massaj qilish kerak buni surgandan keyin. Hozir man sizlarga ko'rsataman. Olamiz, suramiz yuzimizga. И уже yuzimizni keyin massaj qilsak bo'ladi. O'zi buni shundoq internetga yozsanglar ham, qanaqa massaj qilish kerak, buni ko'rsatib beradi. Faqat shu tepaga qarab. Вот так вот. И krem bu вокруг глаз krem. Bu ham xuddi shunaqa mana bu ko'zni tagidagi ajinlarni yo'qotadi. И rangini, mana bu yuzinglarga tushadigan, ko'pchilikniki qorayadi-yu, o'shalarni zo'r qilib beradi. Ertalab uyg'onganda уже без отека uyg'onasizlar bunda ham. Qizlar, qaysi profildan zakaz qilganim man sizlarga pastda отметка qilib qoldiraman. Mabodo kerak bo'lsa, o'sha profildan bemalol zakaz qilsanglar bo'ladi. Bu premium качество da, прям birga bir, effekti ham, o'sha aytganimdek ko'rinishi ham, hammasi birga bir.